Mana yana biza bolalar. Mana yana endi bunisi endi survival bu. Survival. Artuzlarmi? Yaxshi, ana yoqda ana bo'lar ekan. Ketdik. Nima bo'ladi? To'xta, ey. Daraxt chop. Men chopay shu. Chopaymi? Daraxt chop ketdim. Bolta bormi, yo'qmi? Tosh. Toshli. Endi hozir bo'ladi. Hozir boya bedrop bo'ladi. Birinchi YouTube'ga bedrop, keyin bu qo'yiladi. Bedrop. Shundan keyin Buni vaqtim bo'lsa qo'yaman. Bugun bo'lmasa kerak menimcha. Bo'lsa ham uyga borgandan keyin shu kechki payt, kechki yotoq soat 9:30, 10larda bo'ladi. Mana Darius ham YouTube kanal ochgan. Bu ham 50 ta, 100 ta bo'lishiga ko'maklashasizlar degan umiddamiz. Obuna bo'lasizlar. Yaqinda ochdi. Да. Yaqinda ochildi o'zi ham. Men yaqinda 200 ta bo'laman. Bitta dona qoldi. Hozir internet yo'qligi uchun video olib o'tiribmiz. Internet yo'qligi uchun. Nima deymiz? Rostida bu. Rostdan yolg'on gapirmaymiz obunachilarga. Masalan, sen obunachilar deb gapira olmaysan. Sen ham Hali unaqa videoga emas, short qo'ydim. To'g'ri. Hali unaqa uzun video, mana survival o'shanalarga o'xshab qo'ygan yo'q hali. Endi qo'yamiz dedi. Odam ko'paysin. Ertaga yoki bugun Mozcraft o'ynagan qo'yishimiz mumkin. Mozcraft server bor, 24 ga 7 ishlaydi u. Odam ko'p bo'ladi doim. Ertalab kirsa 200 dan oshiq bo'ladi. Обед, kechki paytlar 600, shunaqa har doim 400. U Rossiyaniki. Shu зато o'z kiradi. Rossiyaniki bo'lgandan keyin bizda kech tushsa ularda ertalab bo'ladi. Shunga daf qadam. O'zbeklar ham ko'p bo'ladi-ku зато. Mozcraftda IP'si Craft. craft.p. Ana ruschasi o'sha craft deb, k deb o'qiymiz. Craft.p. P o'sha porti, o'sha o'zi turadigan porti bo'ladi. Xohlagan versiyaga kirsa bo'ladi, lekin juda past bo'lmashi kerak. Bedrock, 1.1dan tepasi. Bedrock bo'ladi, lekin Javaga tushmaydi. Javaga tushmaydi u anavi. O'zinglar ichida kirib o'tirmanglar. Да, faqat Bedrockda kirib bo'ladi. Короче, Kerak yetadicha 48 ta daraxt yetami? Yo, ana yoqda lava bor ekan a. Bittami? Avo. Eng qudratli. Temir topaylik avval. Qani, versiya qayerga qo'yding? Qayerga qo'ydim? Ko'paytirmaymiz narsalarni. Да, o'zimizdagi xalqi Minecraftga o'xshasin edi. Tosh posh yo'qmi? A, bo'ldi, shart emas, endi anavi yasab qo'ydim. Toshli kirka. Toshli kirka. Taxtali, o. Mana senga kilka yasab. Men yasab bo'lganman, endi tepaga chiqib. Toshdan yasab qo'ydingmi? Yo'q, oddiysidan. Ketsak tursa mana yasab bo'ldim man. Men tosh bor ekan. Mana shu yerdan anaqa qilaveramiz. Hovlida o'tiribmiz sovuqda. Hali yo'q. Ko'p ko'ramiz, qo'lda qotib qolib, uxlamay, ko'p uxlamay yotamiz. Ha, o'z boyqab. Shu hozir ham qotadida. Bu yerda ko'p qolib urishib qolsak, bilib borma, o'zing joyingga bormaydi. Mana ko'rasizlar, har doim oldiga tiqilaydi. Mayli, mayli. Hey, ye. U suv bor ekan, omadim. Ha, qishlog'iga o'xshab gapirmang. Men qishloq hididan sezaman. 2 yil ichida topamiz. Hali topolmay yuradi. Keyingi safar iloji boricha bir to'rtga ikkida o'ynashga harakat qilamiz. Bir to'rtga ikki men tortishim mumkin yoki yo'q. Aniq emas. Keyin meni tosh bor edi, bekor taxtani tashladim ya. Taxta 45 ta bor, kerakmi? Yog'ochga aylantirish. Ye, men kim qazdi desam o'zim qazdim. Ana o'zi qaziganda o'zi bilmaydi. Ye. Ana uni YouTube kanalini ссылка si kommentariyada bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Bo'ladi, kommentariyada bo'ladi. Qo'ygandan keyin esdan chiqib qolmasa, etikka qo'ygandan keyin bir kishi obuna bo'lsa, 200 ta bo'lamiz. Sen menga bitta taxta kilka tashlab berdingmi? Ha? Ha. Qanasan sen? Manki? To'xta. Anaqa Toshkentga tashlagandim, oldingmi? Menga taxtali tushibdi, manki. Anaqa tashlading. Qanasan sen o'zi yo'qmi? Qayerga ketyapsan? Zombilar yo'q qilib qo'yganmisan? Ha, nimaga? Survivalda bo'lish kerak. O'zing yo'q qilib qo'y deding-ku. Kilka qani? Boya Kilka yo'q bo'lib ketdi, yo'q. To'xta, men qanaqa taqib qo'yayman. Xat qilib qo'yamiz, xat. Bala bormi xatga? Ol o'zing kilkangni. Ha, olaman. Men tosh qazib kelaman. Mana shu tog'lar ustida yashaymiz, короче. Cho't qo'ymoqchiman, ideya yer tagida. Yer tagida. Ana ularga o'xshab gnomlar yashaymi yer tagida? Kimlar yashaydi? Hech kim yashamaydi. Qochma. Mazgi. Tosh kilka yasadingmi? Yo'q. Yo'q. Taxta kilkam sindiray men. Bekorga tashlab yuboramiz hozir. Tejamkor bo'lish kerak, bolalar, tejamkor bo'linglar. Unda sen ko'mir qazi, men tosh qaziyman. Cho'chi gap bo'ldi lekin. Gapni aytdi bu, nima deyapti? Men unaqa gaplar menda ko'p chiqadi. Shuytib biz gap bo'lmaydi. Biz shuytib tosh, daraxt chopib, tog'ning ustida ko'rishamiz. Hozircha tanaffus 5 minutlik. Kiyib oldik. Yo'maya. Vertolyot uchyapti tepadan. Eshitilyaptimi yo'qmi bilmaymiz. Menimcha eshitilmasa kerak. Somada o'shalardan bizga eshitilmay boy videoga tushib qoldi-ku. Nag'i bet bizda. Eshitmadingmi ovozini? Nimani? Shamolda ovozini. Ana bu nima deydi? Verstak qayerda verstak? Qani o'zi? Yo, tog'da oralab yuribsan. Yo'q, spamga olib kelding. Oldim dedim-ku. Ol, bildim. Tog'da boya chiqqan tog'ning ustida edim oldingda. Yo, ikkita yasab yuboribman. Nimada? Nimada? Nima? Bolta. 3 ta bo'lib kesibdi. Ko'payib ketadi. Ko'p qo'shasan endi ko'payib ketadi-ku. Yo. Bo'lmasam senga temir berish kerak. Temirni ko'paytirib berasan. Cho'pchalar bilan temirni olib yuraman, ko'payib qoladi o'zi. Biz ko'paytirmaymiz. Nimani ko'p ishlatsang, ana shu ko'payib ketadi. Ketdik, shaxtaga tushish kerak. Taka shaxta deganda ketish. Yo'q, men ketdi. Men ketdi. Menda ko'mir koni bor ekan. Men mol. Mol. Men mol deydi. Adashdik. Men moldi. Men aytgan anaqa qilaman, nima deydi? Ba'zicha qurib turaman. Tog'ning ichidan ba'zicha qurib turaman. Kecham tushyapti. Men shunga ba'zicha quraman-da. Bekorga qurmayman-ku. 5ta ko'mir bor. 16 ta oldimda. Undan tashqari maytda ham yuribdi bor. Yuribdi deb. Yuribdi deb. Bitta jum bor. Bitta ko'paytirmaymiz. Bitta menga ber. Bitta shuni ko'paytiraylik. Ko'paytiramiz. Nima? Qo'y. Ko'paytirmasa o'ynamiz dedik-ku. Yo'q. Bitta yotoq yasab olay, shu spam qilish uchun. Ha, mayli. Sandiq bormi? Yo'q, baxtga bu yerda AFK. Mana bu 5000 dedi. Ikkita bola shunday qo'ysa tayyordi. Shu. Versak tashlab qolib ketdi. Daraxt ko'p, ma daraxt. Men bor daraxtimni beraman senga, ma. Oh. Odim. 45 ta daraxt. Ye, mana 40 daraxt. Ye, chiqib ketibman men tashlab. Ye. Bu yoq yomon ekan bu yoq. Nima qilyapsan? Hammasini yoroq yog'ochga aylantirib qo'ydingmi? Zo'r qilsam, men senga bolta sovg'a. O'zimning boltam bor. Yana bitta bor, kerakmi? Ko'p yasab olibman, qo'lim muzlab qolganga qaltirab ketdi. Nima senga bu? Buni qo'y. Men qilich yasamabman. Yasabman. Bu tepaga taxta qo'yib qo'ydim. Geniy ekanman-da, geniydi. Qaysi biri taxta, qaysi biri versak. Ikki xil taxta qo'yib qo'yibsan-ku, ikki xil bo'lib turibdi. Mana versak, men yerda turibdi. Ha ha. Men seni ko'ryapman. Aldingsan-ku, Sardor. Yo, WhatsApp neger nimaga? To'xtab tur, men yondir degan narsa yasab. Yondirgalkanmi? Fakir kerakmi? Ha, tashladim. Nima demaysanmi? 3 ta bo'ladi, 3 ta kerakmi? Ko'proq qo'yib tashlak. Mana u, mana u. Sen kech tushsa, tushmasa aytasan, men qazib ketaveraman. Kech tushmasa aytay. Kech tushsa yo'q. Tong otsa aytasan. Men temir tog' haqida. Wiki haqida kim ko'p ma'lumot biladi, yozinglar. Undan oldin qo'ygan bir ikkita ana Laser Edits'dan olgan videolarimda hech kim ko'rmay, ko'p kishi ko'rgan, lekin like, obuna bo'lgan bo'lishi mumkin, like va shu pastda. Ko'rib turib obuna bo'lib qo'yinglar, yoqsa obuna, like bosinglar. Qahe bo'ldi, yorug' bo'ldimi? Bo'lmadi, yorug' bo'lmadi. Voy, destek qo'yib qo'ydim. O'zi qaysiligini bilmayapsan. Xo'sh, tanaffuscha bizda. Mana bolalar, bu survivalimiz ham tugadi. Bu birinchisi edi. Da, bu birinchi qismi edi. Hammaga xayr, ikkinchi qism albatta chiqadi. Nima qilyapti bu? Nima qilyapti? Yaxshi bo'lib ketadi. Kam qoldi. Yaxshi bo'lib ketadi. Hammaga xayr. O'zlaring omon qilinglar, like, obunani bosib ketinglar. Kommentga yozib ketinglar. Keyingi video chiqadi. Go. Hadi.